yangi tong muborak bo'lsin. Kayfiyatimiz a'lo. Milliardlab odamlar qatorida uyg'otgan egamga ham yangi tong muborak bo'lsin. Nargisxon, ko'rganimdan xursandman. Men ham juda xursandman. Ustozim, bor bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xayrli tong. Dasturimizni intiqlik bilan kutib turgan sadoqatli muxlislarimiz. Mana jonli efirda biz boshlandik, ya'ni Sevimli telekanalida Sevimli kun dasturi. Bugun ham sizga mana shunday xush kayfiyatda ekran orqali bo'lsa-da peshvoz chiqib turganimizdan benihoya shodmiz, to'g'rimi? Benihoya shodmiz, albatta. Didor eng go'zal ne'mat, Narizaxon. Masalan, bugun ertalab uyg'onib, aniqroq men uxlamadim mutlaqo. Ijodiy jarayonlardan ijodiy jarayonlarga, ijodiy jarayonlardan ijodiy jarayonlarga bu baxt. Ijodkor uchun xullas, ertalab saharda, subhqadamda 4:30-5:00 radioni men davlat radiolari tinglayman, men uchun qadrli eng sohir ovoz aktyorimiz, dublyaj qiroli rahmatli akamiz she'r o'qiyotgan ekanlar. Tongda uyg'onganlar, barvaqt turganlar, quyoshdan oldin uyg'onganlar haqida. Qani shunaqangi go'zal bir misralar, yuraklarim o'rtanib ketdi. Birinchidan ovoz sohib, go'zal ovoz. Hatto ijro shunaqa chiroyli. Shunaqangi bir to'lqinlanib ketdim, hozir yana o'sha kayfiyat yodimga tushyapti. Hammasi go'zal bo'ladi, chunki shu misralar kallamga kirib qoldi. Chunki 8 milliard odam bo'lsa, 8 milliarddan 8 milliard hammasi birdan uyg'onmaydi. Albatta, albatta. Ne bu kunlarga yetmaganlar bor. Yetkazganiga shukr, kayfiyatni ko'taramiz. Majorni notalarda kayfiyatni ko'tarib olib, qo'shiq bilan boshlashimiz kerak. Bugun zo'r mehmon keladi. Dasturimiz yigitlar, yangi tong muborak bo'lsin. Ha, demak, uyg'ondik, hammani uyg'otib olamiz. Bugun payshanba! Assalomu alaykum. Xayrli tong. Xushvaqt bo'linglar. Aha, erta tongdan. Biz xushvaqtmiz. Albatta, hamisha hamma vaqt bo'ling. Erta tongdan kayfiyatni yanada chog'lab olish uchun, sozlab olish uchun bir chiroyli tarona bo'lsa, ijroingizda, jonli efirda, jonli ijrodan bahramand bo'lsak. Mo'minjon aka, marhamat. Chiroylisidan, ha? Qo'yna taryo qoshingiz qarosimu tilmu tilimni so'yla taryo ko'zingiz sharosimu bunchalik shu' bo'lmasalar buncha anor bo'lmasayu bunchalik shu' bo'lmasalar buncha anor bo'lmasayu Sun zibim ya, jazmaningiz jazosi bu. Ular sun zibim ya, jazmaningiz jazosi bu. Dilmu dilimni o'ynatar ya, qoshingiz qarosi bu. Dilmu dilimni so'ylatar ya, ko'zingiz sharosi bu. Kamoningiz mulki dilimga otadir kibri yo'qin kamoningiz ma'shuqaning oshig'iga nozimu bu jafosimu niyohingiz tushsa agar lovullagan ko'kda quyosh ular kabi men ham yonib Kamolingiz adosimu Mening kabu ham yoniyim Kamolingiz adosimu
işdən qalmağım Aşıq ikən mi bilmədim Ya ki nəzim fidasımı Aşıq ikən mi bilmədim Ya ki nəzim fidasımı Kim ödülümünü oynatar ya Kuşiniz qarasımı Tilmü söyletər ya Küziniz şərasımı Kuşiniz qarasımı Küziniz şərasımı آفرین آفرین کپتر رحمت گلسنم خان آمان بولین تانگ مبارک بسن تانگی بدن تربیه مشکلارن ملک آشو بالدیک بریوله گوزل نوا کپتر رحمت استاذ نسلدیک بیا نظر حافظمز کمال الدین رحیم سلامت بولیل رحمت دوستان بگن تورتنچی یول البته تانگی کوتارین که بر کیفیت باش لرشمز کریش شونو چیلی آج بارشه حرکت لر قوداق بر آهایی لرده تانگی باش لرشمز شرط یقار دمین بردن قناقلیک ده مایس لکی اتوب سنجر سادولت اسم شرپن تاکید لش یادم نشد الله رحمت کیم بوسن سنجر کیم بی یخش نیاتلی گوزال شیر بلند تانگی باش لدم و اوش فرصت لرده تصویر گالب اینستاگرام به جای لدم تر صفحه است کلین نرگیز خان بگنگی کنن تانگی دستورنا غایاسن یاخش نیات بلند بیلگیلیمیز. یاخش نیات. یاخش نیات. یاخش کم بوسن. البته. برکات لی کم بوسن، ها؟ حیاتمون رو اونطورماس این شرایلی کم بوسن. البته. نمادیسیز. بو بارده خلقمون رو جدا هم کوپلاب مقاللر بار. یاخش نیات بلند باقلخته. یاخش نیات یارم دولت دیشده. لیکن من براز خوشم چکلیم بولردم. یاخش نیات میان چون بطور دولت. تورسه چونکی ازم کوب باره حیاتم دوام ده یهش نیتلر قلگم من و اونگه بطولیگی چه طول توکس ایرشکن انسان من نیتلرم نه بره اینن منشو سیز کبه خلقمزنو سیوکلی باشلوچسی بولش یلگه سیومبلی بولب نما دیده بر خلق نکاره یه یارب خلق نه ایتبار نه قازانش میانوشون این یخش نیت دیده حالا توله توکس ایرش کنم یه لیکن سیکن استالیک بلند منشون یولده شختم قدم لر بلند یول باس پیل یابمان استاد بگون اینن منشون دی سعادت لی کلر نه برنه باشتن کشور یابمان چونکی سیز بلند خم خم راه لیکته کردی اساس مخسای جالب حتی مثل موسیقی بطرش کنی مایوس با موسیقی بطرش نرگس آخه این فداق خیلی جوانلرم چیکسیز، بونی ایفاده لب بیروش، چون بلاسیز ما کورساتو گذرت لگن وقت هم حتی که بزگه یت میده ده. خیال حتی ده. استاز بلن بر وقته، بر زمان، بر مکان ده طور منشوندی نمادیده. کورساتو اون چرالی طرز آلب بارش بلاسیز ما. سلام. بر انسان چون کت. کمترنسیز، کمترنسیز، کمترنسیز. هم مازی گوزال. سیز الله قشنگ شکل لند بگیم باش لوش سیز. سلامت بولی. بسیز بلن بریگی کلیگ مزدم بزن بختی مس. سلام. حیات حقیقت کت کنه دگیب دانالر دائم بر سوز نیتر. قولیدن کلگون چه یخشلیکلر قل اوزینگه قید مثلا بالاینگه قیدر یخشی نیت حیات نمیزانه یخشلیک نه آدملر بربردن ارگانش کرک یه رده یاد میده ده تفاب بومیده شون چون دوستلر بگن یخشی نیت یخش کن بولده یخشی سنتکار که گلر بلاسم عادت مهمانلرمز کلر میکن نیچی ده کلر کن دیگه حواتر بلند تورمز لیکن مهمان یخشلیک نه غری همه ده آلدنگی گلر جدی مسئولیتی انسان، سامیمی انسان، البته خالق مزدچون سیومبلی سیوکلی سان ادکار استاد سان ادکار. اولارن تکلیف خلام زم؟ البته، البته، البته. میانم چه حاضر اکران خارج تگی تلی تماشا بیلر مسخم انتقلیک بلند کتب ترش بده خایس سان ادکار ایکلر دی. آوش اینستاگرام سوال کیم دبولیسیز در حال جواب بیارشیز که البته بو خازل خازل دان ایران لیکن حقیقت الله کاشان اوز یولده در غلیک موقع دگی سان ادکار استاد سان ادکار یخش انسان اخرار عثمان از بگو مزه میخوان دوستان سبب احتمال تنده اشک غچیرلر باشلنر محله ده
har xil pichir pichirlar sizga nima siz uxlang hech ishingiz bo'lmasin kimda kimning ko'ngli bor qo'yavering o'ynasin sizga nima siz uxlang hech ishingiz bo'lmasin kimda kimning ko'ngli bor qo'yavering o'ynasin Aşıklar mı aşıklık meyli könül kuşlasın İki aşık istese şamal bilen müşlesin Uksumasın kız kalbi yigit rayı olmasın Kimde kimnin könülü var koya verin oynasın Uksumasın kız kalbi yigit rayı olmasın Kimde kimnin könülü var Koya verin oynasın Olmasın. Kimde kimnin könülü var Koya verin oynasın Bitte soğuk söz tufaylı Sevgi bağısı olmasın Kimde kimnin könülü var Koya verin oynasın Şeyman yansa kim Sepli kızga sükeli Sepli kızdan tonsa kim Nasip etmese yar vaslı Endi hacri kıynasın Kimde kimnin könülü var Koya verin oynasın Siz genime siz uxlayın Hiç işiniz bulmasın Kimde kimnin könülü var Koya verin oynasın Kermilişip birbirin Didar get toymasın Kimde kimnin könülü var Koya verin oynasın Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xushvaqt bo'ling. Sizni ko'rsatdi 100 bor xushvaqt degan. O'shanga o'xshab xushvaqt bo'ling. Hamisha hamma vaqt bo'lsin. Assalomu alaykum aziz muxlislarimiz, ekran qarshisida o'tirgan aziz muxlislarimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan ko'rishganimizdan Hayat xursandman. Toying muborak bo'lsin. Toying muborak bo'lsin. Bugun rahmat, xush kelibsiz Ahrodga. Narizaxon keling. Toying muborak bo'lsin. Qarang. Rahmat. Bu qo'shiqda ham yoshi ancha katta qo'shiq. Aha. Lekin hech qachon eskirmaydigan navo. Chunki xalqimizning go'zal
bir hikmatida o'zi eskidan qolgan gap bor. Kimda kimni qo'yini bor, qo'yavering, o'ynasin. Xalq aytganda bu gaplarni to'g'rimi? O'zi qadimdan bo'lgan shu gap. Mana endi shoirlar shuni so'zga solib juda joyini topgan. Siz bu go'zallikni ijro qildingiz. Rahmat. Mana choy. Bu qo'shiqning tarixi bor. Xo'sh. Bu qo'shiqning tarixini Muhammad aka, Alloh rahmat qilsin, Muhammad Yusuf aytib beruvdilar. Ha. Surxondaryoga konsertga borishgan bular. Rahmat. Shunda konsertdan keyin menimcha Yulduz Usmonova bilan borishgan. Konsertdan keyin bir bog'da joy qilishgan. Bizda vodiyda so'ri deyshadi, Toshkentda kalavat deyshadi. Shu so'rida joy qilib mehmon qilib endi kechki taomlar ujin deydimi? Kechki tamaddi qilib turishganda bog'bonni bir ozgina aqli zaif o'g'ilchasi bor ekan, o'spirin. Endi shu ovqatlanib, maza qilib shu suhbat bo'lib turgan paytda bu yoqdan bu yoqqa yugurib o'tar ekan, u yoqqa qarab. Yugurib o'tar ekan, kimda kimning ko'yni bor, qo'yavering o'ynasin deb o'tib ketar ekan yoqqa. 10 daqiqa, 20 daqiqadan keyin bu yoqqa qarab yugurar ekan. Kimda kimning ko'yni bor, qo'yavering o'ynasin. Mana shu sharoit bir 20 martacha takrorlanib, to o'sha mehmondorchilik tugaguncha. Mehmondorchilik tugagandan keyin endi hamma damini olgan. Ertasi kuniga Muhammadjon aka aytyaptilar, Muhammad aka, poyezdga kelganmiz deb, o'sha poyezda kelyap turib, shu bolani haligi gapi xayolimda qolganda, shu 4ta misra bo'lsa 4-chi misraga kimda kimning ko'yni bor, qo'yavering o'ynasin deb qo'ydimda deydi o'sha bolani gap. I tepasidan yozishni boshladim. O'ylab turib, shamol sabab ehtimol tunda eshik g'ichirlar boshlanadi qishloqda deb aytilganda, kitobda yozilgan qishloqda har xil pichir-pichirlar. Sizga nima, siz uxlang, hech ishingiz bo'lmasin. Haligi bolani gapi kimda kimning ko'yni bor, qo'yavering o'ynasin. O'sha bolani gapidan kelib chiqqan qo'shiq ekan. She'r bu. O'sha bola ham xalqda qarang, xalqda gapi. Quloqida bo'lgan. O'zi bu shu hikmat bor, chunki men bolaligimda eshitganman. Ha. Men bobom rahmonli ham shunaqa bir baxshi sifatida doim do'mbirada bu yog'ochdan yo'nilgan do'mbirasi shu kabi nimalarni aytardi. Qo'yavering. Mana endi qarang, shunaqa endi Muhammad Yusuf xalqchil shoir bo'lganda. Xalqchil bo'lgan. Albatta. Endi ortiqcha maqtov emas, siz ham buni zo'r kuylab qo'ygansiz-da. Rahmat. Chiroyli chiqqan. Chapani she'rlar yozardilar. Alloh rahmat. Samimiy. Masalan, bir kitobda ichida ko'p shoirlarni she'rlari orasida alohida yurakni jiz qilgan shoirda bu. Kitobni bir kitob oldimda, kichkina muqovali kitob. Birinchi shoirni o'qidim. Ikkinchi shoirni o'qidim, navbatdagisini o'qidim, keyingisini o'qidim. Xullas kalom Muhammad Yusufni u paytda tanimas edim. Shuni o'qisam bir nimadir borda, milliylik, chapanilik, bir qanaqadir o'zimiznikida, qanaqadir qanaqa juda ham qalbga yaqin kim ekan bu odam deb o'shanda agar iloji bo'lsa, imkoniyat bo'lsa shu odam bilan bir tanishish istagim bor degan fikrda yurib, keyin nasib qildi tanishdik. Hamkorliklar bo'ldi. Qo'shiq she'rlarini qo'shiq qildik. Ko'pchilik xonandalar sevimli ustoz san'atkorlardan tortib yoshlargacha shu Muhammad akani she'rlarini qo'shiq qilgan va yana bundan keyin ham qo'shiqlar bo'ladi. Albatta. Inshaalloh. Muhammad akani so'zi bilan kuylangan qo'shiq borki, qalbga, xalqqa yaqin. Muhammad Yusuf, Alloh rahmat qilgan bo'lsin, ustozni so'zlari bilan kuylagan hofizlar borki, salobatli bo'lgan. Ana bugun hit deymiz-ku, qo'shiqlar ommalashgan, qarang, biri-biridan go'zal navolar bo'lgan. Tarixda qoladigan qo'shiqlar deb o'ylayman. O'sha milliylik borligi uchun, o'zbekni dardi bo'lgan uchun. Xush kelibsiz, mana qarayapsiz. Yaxshi odamlar, yaxshi bir niyatlar bilan, yaxshi bir mavzularni boshlaydi-da. Muhammad Yusuf go'zal mavzuda, dilbar mavzu. Qarang, o'z-o'zidan. O'zlari ham bir chapani odam bo'lganlar, tanishishimiz bir qiziq bo'lgan.
ijodlarimiz bir ajoyib bo'lgan. Xullas bebaho insonlarda afsuski biz tirik yurganlarda hayot bo'lib yurganlarimizni tirikligida qadriga yetmasakanmizda keyinchalik bu dunyoni tark etishganda hamma keyin o'shani yaxshi ko'rib qolar ekan. Yaxshi odam edi, yaxshi inson edi deb qolar ekan. O'shanda tirikligimizni qadrlasak, bir-birimizni borimizda qadrlasak. Mana siz ham bebaho inson. Salomat bo'ling. Yer yuzdagi gavharlarmiz. Salomat bo'ling. Hozir bizda reklama bor ekan. Suhbatimiz juda ham chiroyli tarzda davom etyapti. Qisqagina reklamani tomosha qilib olamiz. Ahror aka. Uzoqqa ketib qolmanglar. Albatta. Uzoqqa ketib qolmanglar. Qizig'i oldinda. Nima uchun bu qo'shiqlarni Ahror Usmonov aytgisi kelmaydi degan savolimiz bor. Bu qo'shiq bilasizmi qanaqa qadrdon, lekin nima uchun aytgisi kelmaydi? Sabablar bor. Reklamadan keyin. Albatta. Yana bir bor barcha-barchaga assalomu alaykum. Sevimli kun ko'rsatuvini jonli efirda tomosha qilyapsiz. Studiyamiz mehmoniga yana bir karra yuzlanamiz. Elimizning eng sevimli san'atkorlaridan biri Ahror Usmonov. Xush kelibsiz. Ko'rdik yana bir bor Ahror aka. Rahmat. Xayrli bo'lsin. Reklamaga o'tishdan oldin shunaqa bir fikr ta'kidlandiki, ya'ni biz tomonimizdan nima uchundir Ahror Usmonov eski qo'shiqlarda aytgisi kelmaydi deb. Rostdan ko'p e'tiroz qilasiz. Aytmay shuni. Yoki borgan sari aytmay shuni buni hikmatli qo'shiqlaringiz bor. Buni ham masalan hozir boshlanishda shu bilan kirib yo boshqa nima uchundir, nima uchun? Sababiki men har doim bir joyga borsam nuqul shu qo'shiqni so'rashadi-da, shu qo'shiqni aytamanda xayolimda muxlislarimizni fikri uyg'onib qolishi mumkin. Nima bu Ahror Usmonovni boshqa qo'shiqlari yo'qmi? Yangi narsa qilmayaptimi? Bu hadeb mana shu qo'shiq bilgani shumikin degan fikr uyg'onadi-da. Yo'q, xalq yaxshi ko'radi Ahror aka. Bilamiz qo'shiqlaringiz ko'p. Mana endi shunaqa fikr uyg'ongan bo'lsa, mabodo do'stlar, mutlaqo nohaqsiz va bugun premyeralar tongi bo'ladi. Ahror Usmonov bugun sovg'alar bilan, premyeralar bilan tashrif buyurganlar. Keling, so'zimiz isboti bilan bo'lsin. Darhol qo'shiqlarga o'tamiz. Do'st haqida yangi qo'shiq yozibsiz. Tinglaylik, keyin shu haqda gaplashamiz. Bu do'st qo'shig'ini shoirini aytib o'tib ketaylik. Alloh rahmat qilsin. Marg'ilonlik shoir akamiz Sotivald aka Abduboyev she'rlarini yozganlar. Bir qancha qo'shiqlarimizni she'rlarini mualliflari mana shu Sotivald akaligini ham aytib qo'yaylik. Albatta. Alloh rahmat qilsin. Alloh rahmat. Yana bu qo'shiq haqida gaplashamiz. Tinglaylik. Xo'p bo'ldi. Demak, premyera do'stlar. Premyera bizda. Ahror Usmonov. Marhamat. Mayli omad bir umrlik bo'lmasa ham toleying ham goho kulib kulmasa ham bu dunyodan ko'ngling to'lib to'lmasa ham bu dunyodan ko'ngling to'lib to'lmasa ham har kimsaga qiyomatli bir do'st kerak imoni butdi yonatli chin do'st kerak har kimsaga qiyomatli bir do'st kerak imoni butdi yonatli chin do'st kerak yiqilganda kimlar kulib kuzatguvchi kim bevaraz yordam qo'lin uzatguvchi vayron bo'lgan ko'ngil uyin tuzatguvchi vayron bo'lgan ko'ngil uyin tuzatguvchi har kimsaga qiyomatli bir do'st kerak imoni butdi yonatli chin do'st kerak har kimsaga qiyomatli bir do'st kerak imoni butdi yonatli chin do'st kerak Thank you.
yomg'ir yo'ldan boshlab ketmas dilni ezib ko'zlaringni yoshlab ketmas boringda ham yo'g'ingda ham tashlab ketmas boringda ham yo'g'ingda ham tashlab ketmas har kimsaga qiyomatli bir do'st kerak imoni but diyonatli chin do'st kerak har kimsaga qiyomatli bir do'st kerak imoni but diyonatli chin do'st kerak Darding olib mushkullaring oson yechar motamingda g'am bodasin birga ichar kechganda ham sendan emas jondan kechar kechganda ham sendan emas jondan kechar Har kimsaga qiyomatli bir do'st kerak Imoni but diyonatli chin do'st kerak Har kimsaga qiyomatli bir do'st kerak Imoni but diyonatli chin do'st kerak Bu 5 kunlik Yodigan omonatda do'stlar bilan umring o'tsin halovatda Do'st do'stligin qilar hatto kerak imoni but diyonatli chin do'st kerak Oltin erib sim bo'lsa ham saralangay g'alir dadonlim bo'lsa ham bu dunyoda shohu gado kim bo'lsa ham bu dunyoda shohu gado kim bo'lsa ham har kimsaga qiyomatli bir do'st kerak imoni but diyonatli chin do'st kerak har kimsaga qiyomatli bir do'st kerak imoni but diyonatli chin do'st kerak har kimsaga qiyomatli bir do'st kerak imoni but diyonatli chin do'st kerak do'st do'stligin qilar hatto qiyomatda Har kimsaga qiyomatli bir do'st kerak. Iymoni but, diyonatli chin do'st kerak. Muborak bo'lsin. Rahmat. Muborak bo'lsin, tabriklaymiz. Rahmat. Juda chiroyli mavzu bilasizmi? Siz kuylayapsiz. Go'yoki oldingi eshitgandek quloqqa yaqin so'zlar o'zbekchada hammasini ketma-ketligi bir odamga nihoyat yaqin bo'lib ko'pga ma'qul qilsin. Rahmat. Albatta, yigitlar sizlarga ham rahmat. Salomat bo'ling, Ahror aka. Ahror juda chiroyli. Qiyomatli do'st qanday bo'lishi kerakligi haqida mana birgina qo'shiq orqali biz shu chiroyli ta'riflarni, o'xshatishlarni tingladik-da, qarang. Do'st mana shunday sadoqatli chin do'st naqadar inson uchun zarur va kerakli hayotimiz davomida-da. Intervyularingizni birida shunday degansiz-da, Ahror aka. Insonni moddiy boyligi bo'ladi va ma'naviy boyligi bo'ladi.
agarda inson moddiy tomondan boy bo'lsa, lekin ma'naviy tomondan unda o'sha boylik bo'lmasa, ya'ni ma'naviy qashshoqlik deymiz-da, unday insonni hayotida zerikish bo'ladi degansiz-da, qaysi zerikishni nazarda tutgansiz o'shanda? Hayot o'zi shunaqa-da o'zi. Agar mabodo dunyo qarash boy odam bo'lsa, har bir dunyodagi bo'layotgan vaziyat befarq bo'lmaydi. Ba'zilar bor, dunyo qarashi juda ham tor, faqat bilgani pul. O'ylagani ham pul, tushida ham pulni ko'radi, yotishi ham pul o'ylab yotadi. Mana unaqa qilsam necha pul bo'lar ekan, mana shu xolos fikrlarda, boshqa fikr hayolga ham kelmaydi. Ular ma'naviy qashshoqdirlar. Shunaqa bo'lish kerakki, mana bir amakim borlar, umrlari uzoq bo'lsin, o'zlari agar ko'rib turgan bo'lsalar hozir aytadilar, sal qo'polroq bo'lsa ham, lekin haqiqat, molu dunyoni eshak qilib mingin, molu dunyo seni eshak qilib minmasin degan. Dunyo ichingga kirib qolmasin-da, molparast bo'libdi. Molu dunyoni eshak qilib mingin, molu dunyo seni eshak qilib minmasin. Ha, katta hikmat. Darhaqiqat xuddi shu kabi Karim Bahriyevning bir misralari bor. Ey birodar, yuzingga boqsam yuragimni kuydirar bir cho'q. Bunchalar ham qashshoq bo'lmasang, puldan boshqa hech bir voqaing yo'q. Yashang. Qaray, endi hozir qiziqdan Arizaxon juda chiroyli qo'shiq bo'ldi. Mana premyeraga ana qaytamiz. Do'st haqida, qiyomatli do'st kerak. Bu juda katta masala. Doim do'st qidiramiz. Onamizdan boshqa do'st topa olmaymiz va hokazo. Undan oldin shu haqda boshqacharoq bir qo'shig'ingiz bo'lardi. Dunyoda agar chiqsa 10 tadan yo 100 tadan chiqsa chiqar ekan bitta do'st. Mana endi qiyomatli do'st, do'st topdingizmi? Do'st, bitta do'st bor. Yaratgan. Yaratgan Alloh. Undan keyin bu dunyoda do'st ota-ona. Ota-ona. Undan keyin agar umr yo'ldosh sadoqatli, sodiq bo'lsa, o'sha do'st bo'ladi. Dushman ham o'sha bo'ladi. Dushmanligidan Xudo saqlasin. Yaqin do'st bo'lish uchun insonni o'ziga ham bog'li. Bog'li albatta. Shuning uchun eng avvalo bitta yolg'iz yaratgandan qolmaylik. Ota-onalarimiz ham bizni tashlab ketguvchilardirlar. Qolgani muvaqqat narsalardir. Shuning uchun bu dunyodagi ota-onalar, umr yo'ldosh va albatta farzandlar va Allohni taniydigan do'stlar bo'lsa, shulardan qolmaylik. Salomat bo'ling. Do'stlar, bugun payshanba tongi go'zal bo'lyapti. Yaxshi niyatli tong, 4-iyul sanasi. Ahror Usmonov kelganlar. Endi Ahror aka, yigitlar ham juda zo'r, mohir sozandalar. Birgalikda bir sizni qo'shiqlaringizni eslab ko'raylik. Ikki qator bu papuri qilasizlarmi, nimadir? Ko'pu. Xo'p bo'ladi. Borgan saridan boshlab sekin sari. Yigitlar. Endi do diyezdan chalinglarchi, do diyezdan. Ha, ke, birga aytaylik. Isming kim edi? Mo'minjon ukamiz o'tgan safar ham bizga yordam berganlar. Mo'minjon asli Besharg'dan ekanlar. Sozandalar, rahmat. Qaysidan boshlaydik? Bizga bahor. Bizga bahor. Begonadur borgan sari ko'nglimiz ham vayronadur borgan sari. Bizga bahor. Begonadur borgan sari ko'nglimiz ham vayronadur borgan sari. Shodon yelib yurar edik avvallari, endi umr g'amxonadur borgan sari. Shodon yelib yurar edik avvallari, endi umr g'amxonadur.
borgan sari bizga baho begonadur borgan sari ko'nglimiz ham vayronadur aqling bo'lsa yaxshilarla hamdam bo'l ahmoq o'zin nodon birlan yoraylar chin oshiqlar hijronda yor jamol bir ko'rsam deb kecha kunduz zoraylar chin oshiqlar hijronda yor jamolim bir ko'rsam deb kecha kunduz zoraylar maktub oldim jonondan anga jonim qurbondan maktub oldim jonondan behush oldim shu ondan bilolmam qay tarafdan yor marg'ilon yo toshkondan bilolmam qay tarafdan yo besharg' yo toshkondan besharg'da tonglar otadi Gulistonda tonglar otar Shofirkon Shofirkonda tonglar otadi O'zbekistonda tonglar otadi Kim bo'ladi bu? Mahallamga kelin bo'lay Oy chehra qiz yig'lab yotar Mahallamga kelin bo'la olmay Oy chehra qiz yig'lab yotadi Muhabbatim qaydasan qalb ardog'im Jiron ko'zim qirlarda qolgan og'u Qo'lim tegmay to'kilgan qizg'aldog'im Endi seni izlab qaydan toparman Qo'lim tegmay to'kilgan qizg'aldog'im Endi seni izlab qaydan toparman Umr o'tar, vaqt o'tar Xonlar o'tar, taxt o'tar Umr o'tar, vaqt o'tar Xonlar o'tar, taxt o'tar Nima uchun aytganim sababi siz shu qo'shiqni yaxshi ko'rasiz. Yaxshi ko'rasiz. Shunchan deyapman. Rahmat, rahmat sizga. Omad o'tar, vaqt o'tar Lekin hech qachon chiqmas yodimdan Seni yurishlaring, seni yurishlaring Holim so'rashlaring Lekin hech qachon chiqmas yodimdan Seni kulishlaring, holim so'rashlaring Endi biyga o'tamiz. Gavda kalta bo'lsa bo'lsin. Soyaman ortingdan ergashgan, yostig'imdan tunlari dardlashgan. Ha, soyaman ortingdan ergashgan, yostig'imdan tunlari dardlashgan. Tushingdan o'ngingga almashgan. Unutmoq osonmas bizlarni
yoshing men unginga almashgan. Muxlislar, unutmoq osonmas sizlarni. Unutmoq osonmas bizlarni. Unutmoq osonmas bizlarni. Unutmoq osonmas sizlarni. Unutmoq osonmas. So'lga o'tamiz. Ikki ko'z ko'r bo'lsa bo'lsin. Qalb ko'zing ko'r bo'lmasin. Tilda bog'ling bo'lmasa ham, tilda zaharing bo'lmasin. Ko'zdan nuqson bo'lsa aybmas. Ko'z hayosiz bo'lmasin. Mol mulk yo'q bo'lsa bo'lsin. Tanda darding bo'lmasin. Ey mol mulk yo'q bo'lsa bo'lsin. Tanda darding bo'lmasin. Rahmat. Guldasta bo'ldi, guldasta. Payshanba tongida Ahror Usmonovdan go'zal navolardan guldasta bo'ldi. Endi yana premyera bo'lish kerak. Biz yangi qo'shiq aytdingiz 14-chi. Fursatdan foydalanib mana shu ustoz Ortiq akani esladik. Oxin akamiz Madaliyevni esladik. Alloh rahmatiga olib jannatlarda ko'rishtirsin. O'tib ketgan ustozlarni Alloh rahmat qilsin. Hayot bo'lib yurgan ustozlar, hayot bo'lib yurgan hamma hamkasblarimiz, muxlislarimiz vaqtlariga salomat bo'lsin. Rahmat. Rahmat, katta rahmat Ahrorga. Juda go'zal bo'ldi. Yigitlar rahmat. Endi besharoq yigitlar, besharoqliklar kelishib oldi, chiroyli bo'ldi. Juda ham chiroyli taronalar kuylandi. Hozir bir necha daqiqalar tin olamiz. Reklama bo'lish kerak, lekin undan oldin yana bir narsa aytish kerak, premyera bor. 14-chi avtobus Ortiq akamni ham bejiz eslamadik, qara, hikmat bor-da, xosiyat bor. Xorazmcha qo'shiqlar yozibsiz. Go'zal bo'pti. Ularni ham eshitamiz. Uzoqqa ketib qolmay, reklama juda uzoq cho'zilmaydi. Qiziqarliklari oldinda Ahror Usmonov kelgan bugun. Reklama. Demak, hozir yana bir necha daqiqalar bor ekan. Biz birgina shoshib qo'yibmiz. Ha, demak, o'sha savolga qaytamiz-a? Qaytamiz. Reklamaga qadar. Shu 14-chi avtobus haqida aytib bermoqchi edim, reklamaga qadar. Bu qo'shig'imizni matnlari, ya'ni she'rlari yana qaytib kelamiz o'sha rahmatli Alloh rahmat qilsin Sotivoldi aka Abduboyev Marg'ilonlik shoir akamiz bir paytlar 80-chi yillari yozgan bu she'rni. Va menga 20 yil bo'ldi, menimcha eng kami menga qo'limga tushgani shu she'rdi. Nainki bu she'rdi bir kitob beruvdilar, she'riy kitoblarni. Shu she'rda shu 14-chi avtobus yozilgan. 20 yildan oshib ketdi, 25 yil desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Qaysi yo'lga sosamikin bu? Avtobus o'rischa so'z. O'zbekcha so'z emas. Nima qilsamikin? 14-chi avtobus to'g'ri kelmaydi, o'xshamaydi. Shunga bir shunaqa bir yo'l Alloh taolo berdiki, shu avtobus degan narsa so'zi yarashadigan narsa berdi shuning uchun. O'zicharoq bo'pti-da endi. Shu endi yoshlarimiz, qolaversa yosh ulug'larimiz bir o'sha paytda, o'sha 80-chi yillarda meni ham o'sha qo'shiq eshitganimda shu o'sha paytda mobilni sotka telefonlar bo'lmagan. Qattasan yoki qattas, hozir unaqa sevgi yo'q. Hozir qattasan yoki qattasiz degan savol u paytda unaqa sevgi bo'lmagan. U paytda haqiqiy chin sevgi bo'lganda, mana o'sha haqiqiy sevgi tasvirlangan. Hozir aytib beraman. Demak, bu reklamadan keyin o'sha haqiqiy sevgi tasvirlangan 14-chi avtobusga chiqamiz. Hozir reklamaga o'tamiz. Marhamat. Bekatingda seni kelardi tong sahardan kechgacha poylar. Sog'inganim
axir bilardi tuyg'ularim dilimga joylar kutar bo'lsam seni ey dildor uzoqlardan umid uyg'otar 14-chi avtobus kelar yuragimni qilib bezovtar u to'xtaydi uf tortib sekin va odamlar tushar birma-bir izlayman u topolmam lekin kechikkandir endi keladir degan hayol taskinlik berar va qolaman joyimda qota 14-chi avtobus kelar yuragimni qilib bezovtar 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 iloj kim bunda ham yo'qsan lekin keta olmayman sira yo bilmaysan yo ko'ngli to'qsan men turaman hamon o'y surar tashna ko'nglim visoling tilar qo'yma meni yo'lga qarata 14-chi avtobus kelar yuragimni qilib bezovtar 14-da oylar ham to'lar 14 kunlik oydek bo'lib kel ko'z yoshimdan soylar ham to'lar sharqiragan soyday bo'lib kel muhabbatni bilmas kishilar xo'p kuldilar ustimdan qota 14-chi avtobus kelar yuragimni qilib bezovtar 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 O'tar o'tar oy yillar Necha bor almashib fasl Sog'inchimdan qon bo'lar dillar Toki murod bo'lmasa hosil iqboli kular meni esa hamon yupatar 14-chi avtobus kelar yuragimni qilib bezovtar kunlar o'tar o'tar oy yillar Necha bora almashib fasl
Sağınçından kan bular diller Ta ki murat bulmasa hasıl Kimlerinin baxt iqbalı küler Beni ise hemen yüpete On tortuncu avtobus kiler Yüreğimi kılıp bezolta On tortuncu avtobus kiler Yüreğimi kılıp bezolta On tortuncu avtobus kiler Yüreğimi kılıp bezolta On tortuncu Avtobus kelar Yüreğimi kılıp bezolta On tortuncu Avtobus kelar Yüreğimi kılıp bezolta Yüreğimi kılıp bezolta Demak, ta'kidlagandek yana bir premyerani amalga oshirdik. Muborak bo'lsin. Rahmat. Muborak bo'lsin. 14-chi avtobusni yomon ko'raman deganida, chunki sevgan qizim olib ketib qoladi. Shu mavzu bo'lganda 80-chi yillarda. Siz aytgandek, uyali aloqa bo'lmagan, odamlar xat yozgan, bir-birini rostmana kutgan bekatlarda. Avtobusni, tramvayni yomon ko'rgan, sevgan qizim olib ketib qoladi deb shunaqa samimiy bir o'zi ohang ham samimiy bo'pti. Sog'inch bor. Qandaydir bir yaxshi paytlarni eslatadigan muborak bo'lsin. Rahmat. Retro yo'nalish, ha? Shunaqa. Shunaqangi ohanglar shunaqada. 70-chi, 80-chi yillardagi o'sha bir tasvirlar, kadrlar ko'z oldimizdan o'tdi beki. Ma'qulmi? Juda chiroyli. Juda ham ma'qul. Biz ishlarimizga ma'qul kelsa, men juda xursandman. Yo'q, bizga ma'qul. Bizga o'zi har bitta qo'shig'ingiz juda ham sevimli, har bittasi ma'qul kelgan. Katta san'atkorsiz, aka, kamtarlik qilmang. Qo'shiqlaringiz ajoyib. Albatta, qo'shiqlaringizdagi o'sha so'zlar sodda oddiy lekin samimiy bir olam har bir so'zda bir olam ma'no bordi Ahror aka. Endi yana bir ma'lumotni baralla aytishingiz kerakda. Buni faqat birgina suhbatda eshitdim xolos. Vaholanki siz juda ham baxtiyor insonsiz. Yoshlik kezlaringizda aynan sizni xonadoningizga, ya'ni siz dunyoga kelib kamol topgan xonadonga o'zbek estradasining asoschisi Botir Zokirov tashrif buyurganlar. Va ularni nurli duolarini olishga musharraf bo'lgan mana shunday insonsiz, ijodkorsiz. Ularni duolari bugun ijobat bo'ldi, bo'y ko'rsatdi. İnşallah. Yaxshi niyatlar mana amalga oshdi. Naqadar baxtlisiz. Inshaalloh. Qisqagina o'sha taassurotlarni hozir aytib bera olasizmi? Albatta. 1979 yillar edi. Men o'sha paytda maktabda 7-chi sinfda o'qiyardim. San'at bayrami ko'rik konkursi bo'lardi maktablar, musiqa maktablari aro. Shunda tuman ko'rik konkursidan bosqichi viloyatga o'tdik, viloyat bosqichidan respublika bosqichiga o'tib, endi 3-chi o'rinni oldik Qashqar bob bo'yicha. Bu ham laureat hisoblanar ekan. Bizni beshariqimizda, ya'ni Kirov rayoni bo'lgan san'at ancha-muncha san'atkor chiqmagan. Bir Hamroqul qori deganlari chiqqan ekanlar, qachonlardir. Undan boshqa san'atkor faqat shu Oltariqda shu Qobiljon Yusupov, Solijon Mamatov va boshqa-boshqa Ma'murjon To'xtasinov, Oxinjon Madaxul, xullas kalam Oltariqda ko'p san'atkorlar chiqqan, besharida hech kim bitta shu Hamroqul qori bir paytlar chiqqan ekan bu 40-chi yillarmi esimda yo'q. Shu paytda Ahror Usmonov san'at o'sha bayramida laureat bo'lishi bu bizni oilamiz uchun bir katta faxr bo'ldi-da. Dadam rahmatli faxrlanib do'stlariga uyimizga mehmonlar kelib qolsa, ko'p mehmonlar kelardi uyimizga. Dadam juda ham bir mehmondo'st inson bo'lganlar. Shunda faxrlanib gapirishsalar hamma ey molodes yashasin deb juda bir osmonlarga ko'taradigan maqtovlar eshitardimda bir qanaqadir boshqacha o'zimni tutardim, his qilardim, osmonlarda uchib yurardimda. Keyin bir kuni dadam otamni hurmat qilib shu Botir aka rahmatli Anis degan bir yalla ansamblini nimasi bo'lardi? Sozandasi. Yo'q, administrator bo'lardi. Anis
konyak anis, atir anis. Ko'rganmisizlar? Atirlarga anis. Albatta konyak bo'lardi, anis ismlar qo'yilgan. Endi biz u narsadan yiroqmiz. O'sha anis degani o'sha bir paytlar nima bo'lgan? Administrator bo'lgan. O'sha Botir aka bilan birga kelishgan va bizni xonadonimizda mehmon bo'lib o'tirishgan paytda dadam Botir akaga aytganlar. Botir aka, mana o'g'lim laureat bo'ldi. Maqtanganlarda. Hozir men kutib turibman, hozir Botir aka bir judayam bir go'zal gaplar, olamga, osmonga chiqaradigan gaplar gapirsalar kerak deb o'ylovdim. Ha? Respublikada laureat bo'ldingmi dedilar. Ha, desam, hozir kutyapmanki, hozir zo'r gap gapiradi. Sizlarni kutyapsiz. Dunyoni laureati bo'lgan taqdiringda ham deyaptilar. Agar ota-onangni, ustozlaringni, jigarlaringni, do'stlaringni hurmat qilmasang, bir joyinga tiqib qo'y dedilar. Aniq gapirdilar shu gapni. Menga endi shunaqangi haligi gap katta ta'sir qilgan. Zarba bo'ldiki, suvga tushgan mushukka o'xshab qoldim. Shuni sezdilarda, xafa bo'ldingmi? Xafa bo'ldingmi dedilar. Ke, yaqin o'tirdilar, yonlariga o'tirib, qo'lingni ochdilar. İlahi amin. İlahim, Özbek sanatımızdı, yurtumuzdu, Özbek bütün sanat olamidagi, bütün sanat, yaxshi sanatkor bo'lgan deb o'shanda duo qildilar. Salomat bo'ling, Ahror aka, men majburman gapni bo'lishga, chunki fursatlarimiz o'lchoqlik, premyeralarimiz bor-da, qo'shiqlarni namoyish etishimiz kerak. Bu xotiralar bo'ladi, albatta, xalq yaxshi biladi. Men bizni ayni fursatlarda benazir shoirimiz, betakror shoirimiz sadoyi tomosha qilayotgan ekanlar va premyera ayni o'rnida bo'ladi. Yangi bir qo'shig'ingiz bor, yana bitta duo, shu tuhmatdan asrasin. Hikmatli qo'shiqlaringiz ko'p-ku. Shuni tinglaylik, ijro qilib bering. Shamsiddin akamizga shu fursatdan foydalanib uzoq umr, sog'lik, salomatlik tilayman. Sog' bo'lsinlar. Va kelajakdagi ijodlariga barkamollik. O'zlari allaqachon katta darg'a. Alloh yor bo'lsin. Marhamat, marhamat. Marhamat. Qaylarda yurmasin shodmi yo ma'yus qo'lidan davlati ketsa ham beiz qaylarda yurmasin shodmi yo ma'yus qo'lidan davlati ketsa ham beiz faqat bir balodan asrasin hargiz tuhmatda qolmasin odamzod faqat bir balodan asrasin hargiz tuhmatda qolmasin odamzod tuhmatning ilonday tillari ayro tuhmatning ko'zi ko'r rang ro'yi qaro tuhmatning ilonday tillari ayro tuhmatning ko'zi ko'r rang ro'yi qaro fildayin odamni qilday qilar to tuhmatda qolmasin odamzod Fildayin odamni qilday qilar to tuhmatda qolmasin odamzod tuhmatda qolmasin odamzod tuhmatda qolmasin odamzod Fildayin odamni qilday qilar to tuhmatda qolmasin odamzod Goh balandan, goh pastdan kelar Etagingni tutgan nokasdan kelar Yer tagidan boqqan marazdan
qo'shnisi g'ur qazar ko'rdim. Qo'limdan qo'rqmadim, tuhmatdan qo'rqdim. Tuhmatda qolmasin odamzod. Qo'lni ko'taraylik tonglab duoga. Bala gardan o'zi bori balanoga. Qo'lni ko'taraylik tonglab duoga. Bala gardan o'zi bori balanoga. Otalar duosi, onalar duosi yetsin xudoga. Tuhmatda qolmasin odamzod. Sadoi sadosin qo'shdim navoga. Tuhmatda qolmasin odamzod. Tuhmatda qolmasin odamzod. Tuhmatda qolmasin odamzod. Jillayin odamni qilday qilar to. Tuhmatda qolmasin odamzod. Tuhmatda qolmasin odamzod. Tuhmatda qolmasin odamzod. Dildayin odamni qilday qilar to. Tuhmatda qolmasin odamzod. Tuhmatda qolmasin odamzod. Salomat bo'ling. Rahmat. Muborak bo'lsin yana bir go'zal navo. Daroqqa Shamsiddin Sadoiy bu favqulodda katta ijodkor. Shamsiddinga omon bo'ling. Sizni ham tabriklaymiz. Bu sizni ham yutug'ingiz. Fenomen, xalqchilligi bor, sadoi go'zal. Endi qarang, bir shunaqangi chiroyli hikmat. Men hozir u eshitib, baribir yo'llaringizga, ijodingizga sababchi bo'lgan ustoz Sherali Jo'rayevni ham esladim. Albatta. Endi ham havas qilgansiz baribir yo'llaringiz. Hozir ustozlardan Ortiq akani esladik, Oxin aka akamizni esladik. Botir Zokirovni ham hatto esladik. Botir Zokirov ustozni esladik-da, endi Sherali Jo'rayev ustozni eslamasak, bu juda ham katta bir men o'sha tuhmatga qolmasin odamzod degan joylarda Sherali Jo'rayevni esladim. Undan oldin men eslaganman. O'sha Ortiq akani endi sal cho'zilib ketmasin deb alohida kichkina bir ko'plet bo'lsa ham ustozni eslamasak bo'lmaydi. Albatta-da, albatta-da. Keyin o'zimizni bir ko'pletimiz bilan kichkinagina papuricha qilib yuboramiz. Siz nima istaysiz shu akajon? Xo'p. Qani bo'lmasa re degan pardani beringlar. Hamma sevgan qo'shiqlari bir ko'plet. Kecha oqshom falakda oy buzar botganda zuhro yulduz miltirab xira xanda otganda ruhimda bir mayuslik sokinlik uyg'otganda men seni esga oldim birinchi muhabbatim eslab xayolga tolding birinchi muhabbatim o'tdi yoshlik zavq bilan yoki to'polon bilan gohida yaxshi bilan gohida yomon bilan ayrohim tushdim ba'zan qalb bilan iymon bilan lekin seni yo'qotdim birinchi muhabbatim mangu g'aflatda qotdim birinchi muhabbatim o'tib ketar yillar davru davron
ketar yoshlik kelib zamonlar o'tib ketar yillar davru davronlar o'tib ketar yoshlik kelib zamonlar shul yoshlik chog'larim eslagan onlar bir yigit bor edi deng umrini bergan bir yigit bor edi deng ko'nglini bergan hayot ba'zan mehribon shafqat qilguvchi ba'zida qalblarni tilib tilguvchi shunda eslab siz uchun jonini berguvchi bir yigit bor edi deng umrini bergan salomat bo'linglar Katta rahmat. Hamisha omon bo'ling xalqimiz baxtiga. Bugungi tashrifingiz uchun minnatdorimiz Zarhor aka. Yana bir so'ngida premyera bilan bugungi dastur yakunlab bersangiz. Yuqorida biz aytdik, eslaganimiz ortiq ekanmi? Shu Xorazm cho'lida ham chiroyli havas bilan kuylayapsiz. Xorazmliklar yaxshi ko'rasiz, bilaman, do'stlaringiz ko'p. O'sha jo'shqin navo bilan bugungi dasturimizga yakun yasasak, ungacha biz xayrlashib olamiz. Albatta, albatta. Bugungi tashrif uchun, mazmunli, qiziqarli suhbat uchun Ahror aka sizga katta rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, mana shunday yaxshi kayfiyatda sizlar bilan buguncha xayrlashamiz. E'tiboringiz, muxlisligingiz uchun katta rahmat. Kun xayrli bo'lsin. Albatta. Ko'rish nasib qilsin. Albatta, tonglaringiz xayrli bo'lsin. Kunlaringiz ham rahmat, muxlislarimizga ham. Bugungi payshanba eng yaxshi kun bo'lsin. Jo'shqin navo bilan yakunlaymiz. Marhamat. Marhamat. Surma surtib ko'zlara, qo'llara xinolarni surma surtib ko'zlara Qullara xinolarni Oralanib yor qo'yar o'zlara binolarni Jonim qasdida qilg'ay har ne muddaolarni Jonim qasdida qilg'ay har ne muddaolarni Keltirib bir boshima ming turfa balolarni Surma surtib ko'zlara, qullara xinolarni Surma surtib ko'zlara, qullara xinolarni Oralanib yor qo'yar o'zlara binolarni Kechayu kunduz qilsam haqqiga duolarni Hech ravo ko'rmas bir nigoh qiyolarni Nigohim pisand etmas yuz bir iltijolarni Nigohim pisand etmas yuz bir iltijolarni Arzi hol etsam aytar qo'ying diydiyolarni Surma surtib ko'zlara qo'llara xinolarni Surma surtib ko'zlara qo'llara xinolarni Oralanib yor qo'yar o'zlara binolarni Shamol ichra ko'rmas ko'z o'zga gulran olarni Suhbatin istamas dil bo'lak dilrab olarni jafolarni to'yida ko'rdi ko'nglim bor jabru jafolarni sarvi qaddim dol etdi tutturib asolarni
sürtüp közlere, kollara xınalarını sürme sürtüp közlere, kollara xınalarını oraqlanıb yar koyar közlere binalarını. İstem toplayın yardım derdige davalarını. İstem toplayın yardım derdige davalarını. Rasvay cihan buldu tamaşalarını. Sürme sürtüp közlere, kollara xınalarını. Sürme sürtüp közlere, kollara xınalarını. Oraqlanıp yar koyar özlere binalarını. Sürme sürtüp közlere, kollara xınalarını. Sürme sürtüp közlere, kollara xınalarını. Oraqlanıp yar koyar özlere binalarını. Afarin, salamat bolile. Konuşkunca hayır dostlar. Hayır. Hey.